Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan YouTube'dagi O'zbek Nerd Korea kanalimizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Ushbu video kanalimizdagi birinchi dastlabki video bo'lib qoladi. Shuning uchun ushbu videoda ushbu kanal nima uchun tashkil qilinganligi, qisqacha o'zim haqimda hamda kelgusida ushbu kanalda qanaqangi videolar bo'lishi mumkinligi haqida qisqacha aytib o'taman. Avvalo o'zim haqimda aytadigan bo'lsam, ismim Nurullo. Janubiy Koreyada 4 yildan beri istiqomat qilaman. Hamda 3 yildan beri Telegramda, Instagramda, Facebookda O'zbeknerd Korea nomi bilan hamma ijtimoiy tarmoqlarda nomi bir xil blog yuritib kelaman. Ushbu blogda shu Janubiy Koreyada men yashab, o'qib, ishlash davomidagi o'zim tajribalarimni, shaxsiy tajribalarimni yozib boraman havasini yoki bo'lmasam o'qishlarga oid, yashashga oid, viza cho'zdirishga oid, umuman Janubiy Koreyada yashayotgan yoki bo'lmasam O'zbekistonda turib Janubiy Koreyaga kelishni rejalashtirib turgan vatandoshlar uchun foydali bo'lgan qanaqangi ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, mana shu O'zbeknerd Korea ijtimoiy tarmoqlari orqali ulashib kelganman va mana shu jarayonda immigratsiyaga oid saytlar bo'ladimi, o'sha saytlarda ro'yxatdan o'tish, qanaqa qilib ro'yxatdan o'tiladi, qanaqa qilib immigratsiya idoralariga joy band qilish mumkin, ularni qanday bekor qilish mumkin, yoki bo'lmasam qanday vizalarni onlayn cho'zdirish mumkin, yoki bo'lmasam o'sha foydali ma'lumotlarni qayerdan topish mumkin, kerakli saytlardan, yoki yana har xil vizalarga oid o'zi hamma vizani mana shu saytlarga bog'liq joylari bor. Masalan, ish qidirish vizasini oladigan bo'lsak, qaysi saytlardan ish axtarish kerak, qanday qilib axtarish kerak, yoki ish axtarib bo'lgandan keyin immigratsiyaga borishda isbot sifatida, dalil sifatida ish axtarganlik hisobotlarini qayerdan chiqaradi? Mana shularni hammasini batafsil ko'rsatib berish uchun ba'zi bir videolar tayyorlayapman. O'shalarni kanalimizga qo'yamiz. Chunki bularda matn ko'rinishi yozish juda ham uzun bo'lib ketadi, ham matn ko'rinishda bir saytni tushuntirish juda ham noqulay. Mana shu uchun mana shularni hisobga olib, Telegramda, Instagramda, Facebookda juda ko'p savol ham berishadi. Yaqinda ham o'sha ko'p savol tushib turganligi uchun, ya'ni falon saytda qanaqa qilib ro'yxatdan o'tadi, qanaqa qilib ish qidirish hisobotini chiqaradi deb alohida savol beradi-da, masalan, do'stlarimiz. Ularni bittasiga, bitta odamga o'ziga tushuntiradigan bo'lsam, bitta odam xabardor bo'ladi, qoladi. Shuni keyin o'ylab qoldim, shuni agar video ko'rinishda yozib, shuni joylab qo'yadigan bo'lsak, qolganlarga ham manfaatli bo'ladi. Mana shu uchun ushbu YouTube kanal tashkil qilindi. Shuningdek, yana ushbu kanalda endi kelajakda qanaqa videolar ko'rishingiz mumkin. Demak, boya aytib o'tganimdek, birinchisi o'sha Janubiy Koreyadagi o'zbekistonliklar olishi mumkin bo'lgan va shu kunlarda ko'p ariza qilayotgan, ega bo'lib turgan vizalar haqida ma'lumotlar asosan. O'sha vizalarni qanaqa olinadi, qanaqa hujjatlar ketadi, qanday hujjatlar topshiriladi, ularni to'ldirish tartibi qanaqa, hujjatlarni saytlarga qanaqa registratsiya qilinadi, qanaqa qilib tekshiriladi. Umuman mana shu vizalarga oid va o'sha vizalarni rasmiylashtirish bilan bog'liq jarayonlardagi hujjatlar, saytlar, o'sha hamma o'sha ilovalar to'g'risidagi ma'lumotlar bo'ladi. Bu o'sha birinchi turdagi videolar. Ikkinchi turdagi videolar bo'lsa, bu sayohatlar mavzusi. Men o'zim sayohatlarni juda ham yaxshi ko'raman. Mana shu Janubiy Koreyaga mana 4,5 yildan oshgan bo'ladigan bo'lsa, mana shu vaqt mobaynida juda ham ko'p joylarga sayohat qilganman. Shimoliy qismidagi Incheon aeroportidan bu tomon Pusangacha va hamda bu tomon o'sha Gwangju hamda Cholla-Namdo hududlarining eng quyi Tangit degan yerning tugashi degan joylari bor. Mana shu yerlargacha hamda bu tomon shimoliy nuqtasi bo'lgan Shimoliy Koreya bilan chegaradosh DMZ chegarasi bor. Ya'ni harbiy sizlashtirilgan o'sha hudud, qo'riqlanadigan maxsus hudud. 4 kunlik maxsus sayohatlarga, ekskursiyalarga chiqib kelganmiz. Uni ham rasmlarini ba'zi bir ijtimoiy tarmoqlarga yuklaganman, lekin videolarini hali bir ko'p joyga yuklaganim yo'q. Hammasi videolar turibdi. Va yana eng qizig'i, Janubiy Koreya xaritasiga e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu Yaponiya tomonida ikkita oroli bor. Ullingdo hamda Dokdo degan orollari bor. U yerga kemada borsa, o'rtacha 3 soat, 6 soatgacha kemaga har xil vaqt ketadi borishga, hamda borib Ullingdo orolini bemalol
dengizinin ortasındaki oral bo'lgani bilan juda bir katta shahar, u yerda yashab qolishi mumkin. U yerda bir 2 kun, 3 kunlab qolganmiz u yerda. Hamda doktor oraliga yana kemada borib kelganmiz. Xullas, o'sha sayohatlarning videolari bor. Kim o'sha sayohatlarga qiziqadigan bo'lsa, o'sha chiroyli joylarni ko'rishga qiziqqanlar bo'lishi mumkin. Ularni ham alohida video qilib qo'yamiz. Demak, ikkinchi turdagi videolar bu sayohat videolari. Ya'ni o'zim asosan borgan sayohatlarni video ko'rinishlarini qo'yib boramiz. Va 3-chi turdagi videolar bu siz so'ragan mavzulardagi videolar bo'ladi. Ya'ni siz masalan O'zbekistonda turgan bo'lsangiz, Koreya haqidagi qanaqangi ma'lumotlarni video ko'rinishda bilishni xohlaysiz. Mana shuni izohlarda, boshqa joylarda yozib qoldiring. Keyingi videolar o'sha siz so'ragan mavzularda bo'lishi mumkin. Yoki Koreyada istiqomat qilayotgan mana ko'z do'stlarimiz bor, ular qaysi mavzularni shu video ko'rinishida tushuntirib, ko'rsatib berishingiz xohlaydi. Ularga o'sha siz qaysi mavzuda, qaysi vizaga oid o'shalarga alohida bir videolar ham bo'ladi. Shuning uchun siz qaysi mavzuda videolar ko'rishni xohlasangiz, hoziroq izohlarda yozib qoldiring. Boshqa do'stlaringizni ham taklif qiling. Like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Sizning fikrlaringiz biz uchun juda ham qiziq.